O'rtog'im eri kosmetikani boshqa magazindan olib berganligi uchun men undan xafa bo'ldim deb aytardim agarda neadekvatni inson bo'lganimda. No, shunga qaramasdan o'rtog'im men obzorlarim uchun o'zini kosmetikasidagi hamma narsasi bilan bo'lishdi. Xo'p, jisov или gisu bilmayman qanaqa to'g'ri etiladi, lekin juda ham hidi прекрасно bo'lgan maslo surganinglarda sochinglarda lегкий такой singib ketar ekan. Aytmayman, birinchi применениеda bitta vau effekt berib yubordi deyman, lekin хорошо увлажнять qilib berdi. Sochimni pushististini yo'qotib berdi. Ya'ni обычный fenni quritganimda sochim такой jingali bo'lganligini hisobiga yoyilib ketardi. Bunda такой yig'ilib, сдержанный bo'lib turdi. И buni instruksiyasi bo'yicha sochi ho'lligida 4 tomchigacha, ya'ni sochingizning uzunligiga, qalinligiga qarab, qurigandan keyin 2 tomchini olib sochingizga surib yuboradigan bo'lsanglar, unga sochingiz tekstura beradi, yaxshi namlantirib beradi sochni. Namlangan soch har doim shilkaviza такой reklamalarnikiga o'xshab turadi. Естественно, bitta ishlatgan o'zi sizlarga vau konkretno deb отзыв qoldirolmayman, lekin menga yoqdi. Hozir o'ylayapman, naborni olsam ekan yoki shtuchni qilib olsam ekan. Ishlatganlar bo'lsa, обязательно kommentariyada yozib qoldiringlar. Har doim ishlatib yuradigan o'rtog'imga maslasi sredniy yoqibdi.